Qo'l qoidasi, mani yo'lim-ku. Aqllilik qilma. Ol aravangni chetroq. Haligi o'tirib olib, Matiz aravada bilmasangiz bilib qo'ying. Mana shu yo'l sizdan ham mandan ham oldin bo'lgan. Sizdan ham mandan ham qoladi. O'zingga ushlay, kibringga sani. Deb. Aka, shuni onimga sadaqa bering. Birinchi mani hissalarimni hisoblab berib yuboring. Aka, kassaga sizdan birinchi man keldim. San 3000 so'mlik narsa olsan. Men 300 ming so'mlik narsa oldim. Так что kutib turasan. Hisoblab ol. Man bu nonni puli. Ta'kid kerak emas. Bir ikkisi pul topib kibrlanmagin. Sandan ham mandan ham qoladigan dunyo bu. Asli ham chala. Ayoligacha hamma yoq chala bor-u. Yana pul, pul deysan o'zingcha. Maqsadingiz nima o'zi? Pul yo'q, короче. Hammasi Xudo ko'rib turibdi. Undan ham bundan ham qoladigan dunyo-ku. Kamdan ko'pdan ham, kengdan ham, tordan ham, yo'qdan ham. Azizlar, boyi ham, kambag'alli ham hammamizni oxirida keladigan manzilimiz shu. Mana gapimni yaqqol misoli bugungi janoza. Birlari rahbar inson ekanlar, birlari haydovchilar ekan. Avtohalokat tufayli bir vaqtda olamdan ko'z yumishibdi. Bu gapim bilan nima demoqchimanki, bu dunyo sizdan ham, mandan ham qoladi. Qani ilohi omid. O'tganlar joyi jannatda bo'lsin, oxiratlar obod bo'lsin. Allohu akbar. Bizdan ham, zo'rdan ham qolar bu dunyo.